Bu darsimizda internet nimaligini bilib olamiz. O'zi internet nima? Internet ma'lumot almashuvchi kompyuter tarmoqlarining butunjahon va ommaviy ochiq to'plami hisoblanadi. Internet so'zi lotinchada inter aro, net esa tarmoq, ya'ni tarmoqlar aro degan ma'noni bildiradi. Internet tizimi ilk bor 20-asrning 60-yillarida paydo bo'lgan. Endi tarmoqlar haqida gaplashamiz. Tarmoq o'zi nima? Tarmoq ikki yoki undan ortiq qurilmalarni bog'lanishdan hosil bo'ladigan aloqa tarmoq hisoblanadi. Tarmoq bir nechta turlarga bo'linadi. Ular quyidagilar: global tarmoqlar, mintaqaviy tarmoqlar va lokal tarmoqlar hisoblanadi. Global tarmoqlar bu butun dunyo bo'yicha belgilangan tarmoqlar, mintaqaviy esa biron bir masofasi uzunroq bo'lgan joydagi, lokal tarmoqlar esa masofasi juda ham yaqin bo'lgan joydagi tarmoqlar hisoblanadi.